Assalomu alaykum, obunachilar. Mana bizni YouTube kanalimizda mana qushlarga ham qiziqadiganlar bo'lsa, olib kelib qo'ydik. Bir juft. U yoqda ham bor yana. Ana shundoq ko'rsataman. Urug'lantiradigan dorisi. U dona. Uyasi. Mana. Mana narsa tashlab, mana endi ochdim, qirqib. Mana shundan kirib endi o'zlaridan ko'paysa, shakalasidan sotaveramiz ham yo sotmaymiz ham. Mana shu yerda katta to'dxona qilaman. Mana shu yerda yo bag'da qilaman. Mana shu yerda yo. Mana shuni olib tashlab, bitta inagini bitta setka qo'yib qo'yaman, havo aylangani. Ag'ni ham ko'rsataman. Mana obunachilar, bu yerda ham bor. Bunaqasi boshqacha qushimiz, nomini bilmayman. Ikki juft bor bu yerda. Bu ikkalasi nar. Bu ikkalasi moda. O'sha oq. Mana bularni ham suvi dishi, toni dishi. Tuxum qo'ygan klitkasi keyin bularni. Ularga ichida paxta bor. Uniki apilka tashladik, uniki paxta. Endi bular ham ko'paysa sekin, xudo xohlasa. Katakka 5 yaqqan bo'lsa, layk bosib turamiz, o'zim yasadim. U rekani teshdim olgan o'rtasini. Kirgizib sanada qatirib qo'ydim poliga. Yaqqan bo'lsa, layk bosib turamiz.